Yolimisan axir? Og'alariga. Mashallah. Go'rmaycha. Kayfiyating yaxshi-ku. Tanidingmi og'amni? Boksir og'am. Go'rmaga keldik san, xudo xohlasa. Bismillah. Ishlar qo'yib qo'yadi. Assalomu alaykum. Chiqsang, yaxshimisan, Husanboy? Og'am. Shartlaring yaxshimi? Ishlar qo'yar. Yaxshi o'tiribmisan? Sizlar yaxshimisizlar, aka? Salomat o'tiribmisizlar? Katta savobni egasi, xudo xohlasa endi. Jannatlarda qo'shni bo'lar kelib. Sen duoing yaxshi yuz bo'ldi. Husanboy, tabriklaymiz aytganing. Ko'p yashar. Rahmat. Xudo xohlasa tetik bo'lib ketasan inshaalloh, Allohning izni bilan. Xudo xohlasa. Alloh tashlagan ekan, sen Allohni yetadi. Sizlar yaxshi insonlarni. Iyulda ketishim kerak edimi? Sizlar iyulda mablag'imiz bo'lmagan ketamiz. Aka, san olib qo'yasiz. Bo'lmadi, bo'lmadi. Yaxshi. Tug'ilgan kuningiz bilan. Ava, sovg'a, xudo xohlasa. Husanboy bir narsalar berasiz. Husanboy, inshaalloh. Hamma yaxshi tilaklarim sizlar uchun, ilohim. Alloh hammalaringizdan, hammalaringizdan rozi bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Keyin safar xudo xohlasa yurib, yugurib. Ilohim, Xudoyim, aytgan Xudoyim. Kayfiyatni yaxshi qilavering siz ham, Husanboy ham. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Xo'sh.